Davom etamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqand viloyati Jomboy tumanida bir ayol ikki farzandini tashlab yubormoqchi bo'lgani va ayolni to'xtatib qolishgani aytilgan video keng tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Bu qanchalik haqiqat? Samarqandlik muxbirimiz voqea tafsilotlarini o'rgandi. Ikki farzandini ariqqa tashlamoqchi bo'lgan ayol bilan bog'liq holat jumboqli masala. Ahmoqmasman, bolalarim orqa tashlagan. Biz voqea ishtirokchilari bilan yuzma-yuz ko'rishganimizda, ona chindan ham bolalar hayotini xavfda qoldirdimi yo'qmi degan savolga javob izlab qoldik. Negaki ayol videodagi vajlarni inkor qilyapti. Biz o'zimiz shunchaki aylanishga chiqdik. Ayamlakiga bunday aylanib chiqamiz deb. Ariqni oliga ham yaqinmas edik. Ikkita bola birdan sizga keldi-yu, ikkita qo'limizni, mening qo'limni ushlab turib, shartta videoga olib ketdi-yu. Bu bolasini dedi, ariqqa tashlamoqchi ekan deb birdan telefonga olib ketdi ular. Men o'zim ham shokka tushib qoldim. Hayratda bular nima unaqa qilyapti deb. Ko'prik yonida edi-da. Ko'prik. Yigitlar esa sodir bo'lishi mumkin bo'lgan fojianing oldini olish maqsadida bo'lganligini aytyapti. Bizning maqsadimiz yordam berish edi. Shu tushunmovchilik bo'lgani uchun shunday voqea bo'lib qoldi endi. U charchoq holatda edi. Uzoq yo'ldan kolyaskada kelgan ekan. Biz stressdanmikan deb o'yladik-da. Bolasini tashlamoqchi ikki bola. Tasvirlarda ikki yigit ayolning qo'llarini qayirib, onani qaysidir xatosi uchun jiddiy ogohlantirayotganini ko'rish mumkin. Vaqtida ushlab qoldi, ikkita bolani shubarmat qilardi bu iflos. Qo'llar qo'limda. Mana u go'daklar. Qo'limda kuyib qolgan deyshada. Bittasi 4 yosh, bittasi 10 kunlik hali. Ahvolim yaxshi. Yaxshi, xudoga shukr, bolalarimning ahvollari. Hech narsa qilgani yo'q bolalarimga mana. O'zim oldimda bag'rimda. Ona o'sha kungi qilmishdan tonayaptimi? Yoki yigitlar unga noo'rin ayblov qo'yganmidi? Ikki bolakayning onasi shu kuni yo'q. Hudud profilaktika inspektoriga arz qilganini aytyapti. Shokka tushib qoldim men. Shartda keyin uchastkovga telefon qildim. Bu nima ahvol? Qanday u kim u meni dedi, videoga olyapti dedi. Dedim, sizni shunaqa deb chiqarib yuboribdi. Butun anovga chiqib ketgansiz dedi. Keyin chora ko'rishlaringizni istayman dedim. Unaqa odamlardan bexabar edim. Inspektor voqea haqida tuman xotin-qizlar mas'ulini xabardor qilgan, mas'ullar esa shu kuniyoq ayol bilan suhbatlashganini aytdi. Xonadoniga ham borganman mahallada, chunki bu qizimizni o'zini bitta narsasi bor, faolligi bor. Juda ham kuchli ayol, hech qanaqa unaqa bir o'zini bir narsa qiladigan ayolga o'xshamaydi. Ayollar daftarining 6 toifasida turadi, sababi farzandi nogiron, moddiy yordam olib kelgan shu vaqtgacha. Onaning hayotiy tashvishlari bolalar bilan bog'liqmi va u muammolardan shu yo'l bilan qutulmoqchimidi yoki yigitlar go'daklarning hayotini asrab qoldimi? Bu haqida aniq xulosa yo'q. Shunisi aniqki, videoni olgan va tarqatganlarga kimnidir tasvirga olib, uning shanini o'ylamay, ijtimoiy tarmoqqa joylashning oqibati yaxshigina dars bo'ldi. O'sha holatni videoga olgandim. Do'st yonimda do'stimga tashlagandim, o'sha qal tarqalib ketdi, tushunmovchilik bu. 3 kundan keyin bu ahvol tarmoqlarga tarqalib ketgani uchun biz hayron bo'ldik. Agar chindan ham ularning niyati faqat yaxshilik bo'lganida, bir ona va uning ortidagi oilasining shanini unutib, ommaga tarqatmagan, tegishli organga topshirgan bo'lardi. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, onaning ikki bolasini suvga tashlamoqchi bo'lgani tasdig'ini topmadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Jomboy tuman sudi tomonidan ikki yigit yolg'on ma'lumot tarqatgani uchun jarimaga tortildi. Mo'tabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.